يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني. بسم الله الرحمن الرحيم. Navbatdagi ders, ad-darsu sadisu, 6-chi dars. Savrun hokis, bu qadib aytsa ham bo'laveradi. Dikun xoroz, kalbun it, farosun ot, yasihu qichqiryapti, baqaratun sigir. Muhrun toychoq, ajlun buzoq, yarkudu yug'uryapti. Ya'ni yarkudu bu bir fe'l harakat ma'nosini ifodalayapti. Yarkudu ya'ni yug'uryapti. Dajajatun tovuq. Ana, anta, huwa, mana bu kalimalar bularga ismi zamir deyiladi. Ya'ni ana men, anta sen, huwa u. Mata qachon degan ma'noda, min dan qo'shimchasi. Ya'ni masalan minal bayti bo'lsa uydan degan ma'no kelib chiqadi. Ukhruj bu chiq degani. Masalan ukhruj minal bayti uydan chiq. Ya'ni mana bularda hozir mana abzaslarda bu jumlalarda beradi. Huwa tilmidun u o'quvchidir. Ya'ni o'quvchidir deb turib, ismi zamir mana nima bo'lib xabar bo'lyapti. Huwa tilmidun u o'quvchidir. Ana muallimun men o'qituvchiman. Anta tilmidun sen o'quvchisan. Alfarozu yarkudu ot yug'uryapti. Aynal muhru toychoq qayerda? Addiku yasihu xoroz qichqiryapti. Ayna thawru ho'kiz qayerda? Mata taqro ya'ni o'zi aslida mata taqrou deb o'qiladi. Qachon o'qiysan? Urkud ya Saidu, ey Said, yug'ur. Ukhruj minal fasli, sinfdan chiq. Ana aktubu, men yozaman. Huwa yasihu, u qichqiryapti. Ana tilmidun, men o'quvchiman. Uktub ya Uthmanu, ey Usmon, yoz. Al muhru yarkudu fiddari, toychoq hovlida yug'uryapti. Aynal baqaratu, sigir qayerda? Huwa yashrabu shaya, u choyni ichyapti. Anta tashrabu shaya, sen choyni ichyapsan. Ya'ni bu yerda nihoyatda bir kalima o'zgarishligi bilan ma'no ham o'zgaradi. Inshaalloh buni keyingi fanlarda sarf fanida o'rganib o'tamiz. Ya'ni bu yerda huwa ya bo'lib turib ya bilan boshlanyapti. Yashrabu shaya, u choy ichyapti bo'lib qoladi. T bilan boshlansa sen degan ma'no chiqyapti mana. Anta tashrabu shaya, sen choy ichyapsan. Ya'ni hozir biz birinchi o'rinda ma'noga e'tibor berib, mana shularni ko'p-ko'p o'qishimiz kerak bo'ladi. Aynal farosu fiddari. Ot qayerda? Hovlida. Ana aqra'u darsa, men darsni o'qiyapman. Anta tafhamu darsa, ya Sa'idu. Ey Sa'id, sen darsni tushunyapsan. Ana ahfazu darsa, men darsni yod olyapman. Anta tanamu ala sariri, sen karavatda uxlayapsan. As-sawru ya'kulu. Hokiz yiyapti. Ana arkudu, men yug'uryapman. Ishrobi shaya, choyni ich. Kulil xubza, nonni ye. Al muhru yarkudu, toychoq yug'uryapti. Aynal kalbu fiddari, it qayerda? Hovlida. Ta'ala huna ya karimu, ey karim, bu yerga kel. Huva ya'kulu lahma, u go'shtni yiyapti. Ala ajlu fiddari, buzoq hovlida. Aynad dajajatu, tovuq qayerda degan mana ma'noda. Vallohu alam.